Pastirg'om tumanining 2 mahallasida vahshiylarcha amalga oshirilgan qotilliklar sodir etilgan. Aynan shu masalalar bo'yicha mas'ullar hududlarda bo'lib, aholiga tushuntirish ishlarini olib borishdi. Aql bovar qilmaydigan holatlar bo'lyapti. Shuning uchun muhokama qilib, yetkizishga majbur bo'lyapmiz. Qotilliklardan birida farzand o'z otasiga 15 marotaba pichoq sanchib olgan va natijada ota vafot etgan bo'lsa, keyingi qotillik ona va qiz o'z uylarida vahshiylarcha o'ldirib ketilgan. Hujjatlarda birinchi qotillik sababi shunday bayon qilinadi. Voqea Pastirg'om tumanining Lolazor mahallasida sodir bo'lgan. Marhumning o'g'li ruhiy nosog'lom bo'lgan va vaqti-vaqti bilan davolanib turgan. 2022-yilning 30-aprel kuni tungi soat 22:15lar atrofida ota va o'g'il o'rtasida o'zaro tortishuv kelib chiqadi. Shu jarayonda ota o'g'liga ruhiy kasal ekanligini va uni ruhiy kasalliklar shifoxonasiga yotqizishini aytadi. Oradan biroz vaqt o'tgandan so'ng ota uyga shifokorlarni boshlab keladi. Ayni shu vaqtda farzand otasiga meni jinnixonaga yotqizib, sharmanda qilmoqchisiz degan vaj bilan oshxona pichog'ini qo'lga olgan holda tashlanadi. Natijada o'z otasining qotiliga aylanadi. Inson bolasi otasiga 15 marta pichoqni yo'naltirish uchun qanaqa unga ega bo'lish kerak? Ikkinchi qotillik jinoyati esa Pastirg'om tumanining Qoramang'it mahallasida yashovchi 28 yoshli fuqaro tomonidan shu tumanning Isaboy mahallasida sodir etilganligi aytiladi. Joriy yilning 8-mart kuni folbinlik bilan shug'ullanib kelgan ayol va uning qizi o'z uylarida o'ldirib ketilgan. Qotillikdan 10-mart kuni xabar topilib, holat nazoratga olingan edi. Voqea tafsilotlariga ko'ra, marhuma folbin ayol yigitga sen yaqinda o'lasan, agar 500 AQSh dollari bersang, yo'lini qilib beraman degan. O'zi mavsumiy ish bilan oila tebratadigan gumonlanuvchi 100 AQSh dollari topib kelgan. Ammo bu pul kamligi aytilgach, oxir-oqibat ishning yakuni qotillik bilan tugagan. Bugungi muhokama yig'ilishida ushbu qotillik yuzasidan mas'ullar va aholi vakillari tomonidan keskin fikrlar bildirildi. O'lmay qolishing mumkin, 500 dollar olib kelyapti. Tushunyapsizlarmi nima degani bu? Shu jamiyatdan chiqqan yetishgan odamlar o'shalar. Shu jamiyatdan yetib chiqqan voyaga yetmagan, yo butun boyaga aql noraso, yosh go'dak emas u hayot tushunmagan. A qanday ishonadi fol uchun birovni o'ldirish? Bu nima degan gap? Bu ina otasini ko'zi qayerda? Mana ikki oy qiynaldik. Ikki oydan beri uxlaganim yo'q men. Har kuni tergovda. Oliy jazo olishini nima qilaman? Lekin mahallalar ham boshqasi ham yaxshi ishlasin. Ishini joyiga qo'ysin. O'z o'rnida ishga loqaydlik bilan qaragan mahalla mas'ullariga ham choralar qo'llanishi belgilandi. Yig'ilishda gumonlanuvchining ota-onasiga ham so'z berildi. Biron marta mana shular aytsin, ichib, chagib yurgan bo'lsa, ichmagan, chekmagan odam, lekin men bu bolamni bunday ish qilishiga ko'zim yetmaydi. Tinmay ishlaydi u, ko'chaga chiqmaydi, aroq ichmaydi. Yo'rabozlik qilmaydi. Mana mahallada kimdan so'rang, unaqa Har ikkala holat huquqni muhofaza qiluvchi organlarning nazoratida. Hozirda har ikki jinoyat bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.